Ozgina yordam qilsang, men ayvondagi qumlarni olib bersam, san tashqariga olib chiqsang, bo'ladimi? E, shunga chaqirdingmi? Men qabrdan qo'rqaman, jindimisan san? Ke, nimaga qo'rqasan? Erkak kishiga farz-ku qabr ko'lash. Ke, men yoningdaman-ku, ichkarida bo'laman. Ke. Eshitdingmi san? Nimani? Ana do'stim. To'xta, ey, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom uka. Yaxshimisiz? Keling uka. Aka, mana shu mahallada bir hafta oldin o'lgan odam bor ekan. Ha, bor, bor, erkak kishi. Tinchlikmi? Qarzi bormidi? Yo'q aka, qarzi yo'q edi-yu. Shu odam aka qanaqa odam bo'lgan? Ha, u odam xotinini gapiga kirib, aka ukalari bilan yer talashib, ko'chaga chiqargan dilozori odam bo'lgan. Yer talashadigan insofsiz, vijdonsizlar shuni eshitsin. Buni xudodan qo'rqmaydigan pastkashlar shuni eshitsin. Yer aytar ekan, "Ey, ikkoving ahmoq" derkan. "Man ikkovingniki ham basman" derkan. "San ikkoving manikisan" derkan. Bu degani qarang, bitta o'sha 40 santimetr deb bugun aka-ukalar teskari, ertaga jiyanlar nima bo'ladi? Mabodo umuman kelishib bo'lmaydigan darajada bo'lsa 4 sotik tashlab chiqib keting arendaga. Siylay rahm buzilmasin deb tashlab chiqib ketyapsizmi? Alloh ko'rib turibdimi? Bunday qarab bilib turibdimi? Axir Alloh uchun bir narsani qilsak, Alloh bizni shunday tashlab beradi deb o'ylaysizmi?